Toshkentning Sergeli tumanida Matiz, Spark va Cobalt ishtirokidagi yo'l transport hodisasida bir kishi vafot etdi. Poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati xabariga ko'ra, voqea 4-sentyabr kuni soat 8:20 da tumanning Obihayot va Fayzli ko'chalari kesishmasida yuz bergan. Matiz avtomobilining 72 yoshli haydovchisi chap tomonga burilish vaqtida kesishma yo'ldan harakatlanib kelayotgan va harakat ustuvorligiga ega bo'lgan 27 yoshli haydovchi boshqaruvidagi Spark'ga yo'l bermaganligi sababli to'qnashuv yuzaga kelgan. Matiz inertsiya sababli harakatni davom ettirib, yo'l chetida to'xtab turgan 39 yoshli haydovchi boshqaruvidagi Cobalt'ga urilgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida Matiz avtomobilining 72 yoshli haydovchisi olgan jarohatlari tufayli voqea joyida vafot etgan.